Assalomu alaykum, biz kripto airdrop a'zolari. Barchangizga xayrli kech tilagan holatda bugun yangi airdrop haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu airdropimiz ertaga xudo xohlasa listing qiladi ilk marotaba. Va bundan tashqari tokenlarni esa bir hafta ichida tarqatishini e'lon qildi. Ya'ni listingdan so'ng tarqatish mumkin. Hozircha airdrop davom etmoqchi, shu sababli airdropni sizlar bilan ham bo'lishni xohladim. Videoni boshlashdan oldin doimgidek kichkina iltimosimiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kanal rivojlanishi uchun o'z hissasini qo'shgan har bitta odam uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Kanalga mehmon bo'lib kelayotganlar barchalarga kanaldagi boshqa videolarni kuzatishni maslahat berib qolaman. Chunki bizda doimiy ravishda ilk marotaba O'zbekiston hududida aeroportlardan daromad olish bo'yicha videolar, darsliklar berib borilmoqda va rejalarda foydalanish haqida ma'lumotlar beriladi. Xo'sh, biz videoni boshlaymiz demak. Ushbu aeroportimiz Payze Payment Solution deb nomlanadi. Payz to'lovlarining yechimi, ya'ni to'lovlarni eng past komissiyalar orqali yuborish uchun ta'minlangan bo'ladi. Mana bu o'qish ma'lumotlarni o'qitishlari mumkin bo'ladi bemalol. Tokenlar juda ham miqdori kam. Ijtimoiy vazifani bajarganingiz uchun 50% olasiz, ya'ni 100 dollar olasiz. Payz Payment Solution dasturiga taklif qilgan har bir do'stingiz uchun esa 20% dan olasiz. Token mekasi, token nom Payz to'lovlar deb nomlanadi. Payz belgisi Binance Smart Chain tarmog'ida qurilgan. Ishtirok kodi esa 18, shartnoma kodi manzili esa mana shu holatda berilgan. Umumiy ta'minot 30 million. Eslatib qo'yay, 30 million. 28% token mikasi, token taqsimlash miqdori 28% mahsulot ishlab chiqarish uchun ta'minlaydi, ya'ni o'zi uchun qoladi. 25% IDO va ommaviy sotuv uchun airdroplar uchun 17% mukofot va sovg'alar, 22% marketing va hamkorlik, 8% jamoa jinoslashchilari uchun ajratilgan tokenlar hisoblanadi. Yo'l xaritasi bemalol ko'rishlari mumkin. Hozir 2022 yil 1-choragida Yesh Airdrops Bounty'sni isoni ishga tushirmoqchi. Ro'yxatlarni almashtirish 2-choragida yaqin, ya'ni listinglarni haqida ma'lumot bermoqda. Va hamkorlarni ko'rishingiz mumkin. Hamkorlar ham juda ham yaxshi. Netflix, Kruste, Buybase, Pancakeswap, CoinMarketCap, CoinGecko, Binance Smart Chain. Xullas, shu airdropimiz haqida bugun gaplashib o'tamiz. Xo'sh, e'tibor bering, videosi albatta havola bo'ladi. Ushbu havola orqali Starbus tugmasini kirasizlar. Starbus kanalida Join Airdrop degan tugma bosasizlar. Xo'sh, bizning ikkita vazifamiz bor. Twitter va Payzosel obuna bo'lasiz, retweet qilamiz. Xo'sh, Pafalo Payzos Twitterga ham retweet qilamiz. Buni boshqa videolarda bemalol ko'rib bajarishingiz mumkin bo'ladi. Vaqt tejash uchun aytib o'tmayman. Va ijtimoiy profilingizni nikingizni yuborasiz. Instagramga ham tunda shunday ma'lumotlarni yuboraverasiz. Summi diyor Binance Smart Chain mana shunday holatda Binance Smart Chain manzilingizni yuborasiz. Shundan so'ng sizda airdrop uchun havola chiqadi. Airdrop 30-aprel tugaydi deb turibdi. Tokenlar esa 30-apreldan so'ng tarqatiladi. O'sh balansda ko'rishingiz mumkin. Hamma o'sh mana bu yerda Payz IDO whitelist kompaniya Gleam.io haqida oldin video qilgandim. IDO bo'lib o'tdi. Gleam'da 200 ta winnersda 1800 random qilib odamga tarqatilgan. 3 aprel soat 10:00 gacha bo'lgan. 1 payz 10 sentdan sotilgan. Listing narxi esa 0.5 dan aytmoqda. Soft cap 300 BNB, hard cap esa 500 BNB, qattiq qopqoq esa 500 BNB tashkil etgan. Allokatsion 10 BNB. Whitelist winner. Pancakeswap listing esa 7 aprel deb aytdi. O'sha listing bo'lgan MXGT Hotbit exchange listing 15-apreldan keyin deb aytdi. Hozirda Hotbitter listing shartnomasi imzolangan. Xo'sh, CoinTol, IDO, Sale, CoinTol deb boshlangan. Shundan so'ng xo'sh, biz pastga tushamiz. Pancakeswapda mana o'sha ro'yxatdan o'tgan haqida ma'lumot kelgan bizda. Xo'sh, shuni ham ma'lum qilamizki, mana Payz Payments official listing Hotbit Payz tokenlari listingga tayyorlanishni boshladi. Uje bemalol qatnashishlaring mumkin, xohlasalaring, xohlamasalaring qatnashmasliklaring ham mumkin bo'ladi. Xo'sh, bundan tashqari bu yerda shuna Hotbit birjasi tomonidan konkurs davom etmoqda. Ya'ni vazifalarni bajarganingiz uchun sizga 20 dollarlik nimalar tokenlar ham tarqatilishi ehtimoli bor. YouTube chiqsangiz agar o'sha Google formani video opisaniyasida yoki Telegram kanalimizda qoldiramiz albatta. 500 kishi uchun tarqatiladi. Ya'ni 20 dollarlik Payz tokenlar tarqatiladi. Bu tadbir 11 apreldan 15 aprelga oralig'ida bo'ladi. Sizning qanday ko'ngilingiz
Mana shu yerda 3 ta kanalga obuna bo'lasizlar, screenshotini olasizlar, dabavit qilib uchovini yuklaysiz. Shundan so'ng join pays payments mavjud 3 ta Telegram havolasiga qo'shilasiz. 3 tasini screenshotini joylaysiz. Shundan so'ng Hotbit uitni mana shu yerda kiritasiz, Twitter akkauntingiz userni kiritasiz va tega akkauntingiz userni kiritasiz, @private bo'lsangiz. Bu yerda bizda hech qanday muammo qolmadi. Airdropda biz qatnashyapmiz endi. Kontrakt adresi albatta video opisaniyasida bo'lib, bemalol ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, endi biz Hotbit birjasi haqida gaplashamiz. Hotbit birjasi mana shu hisoblanadi. Biz mana shu birjada listing qilgandan so'ng savdo qilishimiz mumkin bo'ladi. Tokenlarni darhol bizga tarqatmaydi. Bemalol kutishimiz kerak ozgina muddatda. Shu Hotbit birjasida albatta verifikatsiya tugmalari bor. Verifikatsiyadan o'tib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Hozir ko'rsatamiz. Bir boshdan mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Payiz mana bu allaqachon ma'lumotlarni bergan. Agar ishonmasangiz, ichki ma'lumotlarni hozir ko'rsataman. 22 aprel 12-dan faiz payment ko'rdingizmi? Depozit va ochilish marosimlari boshlanadi. Xo'sh, barchangizga taklif etaman. Shu airdropda yaxshi holatda o'z ketmoqda. Xo'sh, Hotbit birjasida ro'yxatdan o'tish uchun havola video ostida bo'ladi. Ushbu havola orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga 20%lik chegirma, ya'ni komissiyalar uchun 20% chegirma beradi. Referral bonusni sizga hammangi ham beradi. Xo'sh, 20% uchun, ya'ni referral kod mana shu yerdan olasiz. Bemalol do'stlaringizga taklif etishingiz mumkin bo'ladi sizlar ham. Shu yana mana bu referral kodi hisoblanadi. Bemalol do'stlaringizga taklif eting. Mana ham referral kodim orqali ro'yxatdan o'tishingiz iltimos qilib qolaydim. Ya'ni chunki spot savdoingizga ham kim pul chiqarishiga ham 20%dan komissiyalar beradi. Sizga ham menga ham bu narsa, ya'ni ular o'zining hisobidan beradi. Hotbit birjasida qanday qilib verifikatsiya qilish mumkin degan savol bo'ladi. Verifikatsiya degan tugmasi bo'lsa sizlarda, sizlarda Unverified deb chiqadi. Unverified bo'limida siz ikkita vazifani bajarasiz. Birinchi vazifangiz shaxsingizni pasport orqali tasdiqlaysiz, ikkinchisi qo'lingizda bu hujjatni ushlab, sana bilan selfi qilgan holatda rasmiy yuklaysiz. Verifikatsiya muammo emas. Binance'da qanday bo'lsa, MX'da qanday bo'lsa, boshqa birjada qanday bo'lsa, hammasi bir xil tarzda ketadi. Hech qanday muammoli joyi yo'q. Agar muammoli joy bo'layotgan bo'lsa, agar Binance birjasining qanday qilib verifikatsiya qilish haqidagi videosini ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Videosi opisaniyada bo'ladi, buni ko'rishlaringiz mumkin. Endi ro'yxatdan o'tishni qanday ekanligini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, mana shunday holatda bo'ladi. Bu yerda elektron pochtangizni yozasiz. Elektron pochtangizni yozganingizda sizga send degan tugma orqali bo'lsangiz, buni oxirida bosishni maslahat beraman, chunki boshqa bo'limlar to'ldirib chiqqaningizdan keyin. Xo'sh, bu yerda parolingizni yozasiz. Bitta katta harf, kichik harf va maxsus belgidan iborat bo'lsa, konfirm pasiga yana o'sha parolingizni qaytib yozasizda tasdiqlaysiz. Mana shu referral kod iltimos yo'lovchi bo'lsa yozilgan bo'lsin. Keyin send kodi bo'lsangizda mana shu elektron pochtangizga kelgan kodni mana shu yerga kiritish orqali ro'yxatdan o'tasiz. Shundan so'ng registratsiya degan tugmasi bosiladi. Bo'ldi. Hech qanday muammoli joyi yo'q. Iloji bo'lsa Android dasturidan foydalaning, chunki verifikatsiya qilishda sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'sh, bundan tashqari bizni Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilib qolardik. Chunki Telegram kanalda biz birinchilardan bo'lib video qilishdan oldin juda ko'p ayadirov tez zudlikda tashlab yuboramiz. Misol uchun mana 21:42 da qanday drop hobby birjasida qanday drop haqida ma'lumotlar berilgan. Xo'sh, bundan tashqari Payiz tokeni qaytib mana ushbu ayadirov ham ma'lumot berilgan. Bundan tashqari boshqa funksiyalar hammasi tushuntirilgan. Mana Open NFT, Tekin NFT olish uchun sizga imkoniyat, bemalol qatnashishlaringiz mumkin Telegram guruhiga qo'shilib. Xo'sh, bunda yana bitta mana imkoniyat, bemalol qo'shilishlaringiz mumkin bu narsaga. Yo'q, agar xohlovchilar bo'lsak, buni ertaga video qilib chiqarishim mumkin. Kanalga obuna bo'linglar do'stlar, kanalni rivojlanishiga hissa qo'shayotgan har bitta insonga rahmat deb qolaman. Qo'llab-quvvatlayotgan har bitta inson uchun ham, agarda mendan kamchilik bo'layotgan bo'lsa, ochiqchasiga aytinglar, men uni to'g'irlashga harakat qilaman. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bo'lsin, video yoqmagan bo'lsa, dislike bo'lsin. Ikkalasi ham kanal rivojlanishi uchun foyda beradi. Dislike esa sal orqaga tortadi, like esa ko'proq oldinga boradi. Agar kanalga obuna bo'lsangiz, tezroq rivojlanar edi kanal, ko'proq odamlar airdrop haqida tushunchaga ega bo'lar edi. Videomiz ana shundan iborat edi do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.